Toshkentda Qo'yliq bozori yaqinidagi uyg'urlar yurgizadigan lag'mon, ko'ksi bilan savdo qiladigan oshxonalarda odam go'shti qiymasi sotilganligi haqida gazetalarda xabar chiqqanda katta to'polon bo'lib, jurnalistni ishdan haydashgandi. Ammo o'sha oshxonalar yopilmagan. Iflos ishlar davom etgandi. Xudoga shukr, hozirgi paytlarda bunaqa voqealarning o'zi ham, izi ham yo'q. Xalqimiz mustaqillikka erishgandan buyon hayotimiz yanada farovonlayapti va yovuzliklar tubdan yo'qotilyapti. Biz asarning boshida Hoji buva bozorda adashib qolgan bir o'zbek bolani uyiga olib kelganini va asrab olgani haqida yozgandik. Rahmatjonning ismini Roma deb o'zgartirishdi. Bizning Romamiz asosiy qahramonlarimiz soyasida qolib ketgani sababli shu paytgacha bu bola haqida jiddiy to'xtalmadik. Faqatgina muxlislarimiz uning sho'x, ayyor, epchilligi haqida bilishadi. Hoji buvaning vafotidan keyin Sakina xola Romaga suyanib qoldi. Chunki boshqa farzandlari uyli joyli, bola chaqali bo'lib o'zlaridan ortmas. Haftada bir yo ikki xabar olishardi. Uylari bir-biriga tegib turgan bo'lsa-da, ko'ngilliroqmi yoki boshqa sababmi, onaga e'tibor haminqadar edi. Roma Hoji buva vafot etganda 7 sinfni bitirish arafasida edi. Har kuni bobosining xaridlarini peshtaxtiga chiqarish va 4 keyin yana supurib tozalab, sandiqqa solib qulflash Romaning vazifasi edi. Bobosining vafotidan keyin uning o'rniga o'zi savdoga chiqa boshladi. Sandiqdagi narsalarni 10 yil sotgan bilan tugaydigan darajada emasdi. Shu sababli yakshanba kunlari ta'til paytlarida savdoga chiqa boshladi. Uning bu fikridan Sakina xola xursand bo'ldi. Bir so'm bo'lsa ham pul bo'lsin. Eski tuskilarning kimga keragi bor deb o'ylarsiz. Boboning hamma narsasi saralangan edi. Mana kecha 1-2 baliqchi kelib qarmoq olib ketishdi. Roma bahosini bilmagani uchun qarmoqning bahosini baland aytdi. Unga Hoji buva savdo sirlarini o'rgatgandi. Qaysi mahsulotning bahosini bilmasang qimmat aytgin. Xaridorning o'zi kelishtirib yuboradi. Faqat falonchi so'mdan bersang, muncha pul beraman deganga sotavergin. Birinchi savdoni xaridorga eng arzon narxda bergin. Boboning gaplarini yodiga olib, o'z bilganicha savdo qila boshladi. Yozgi ta'til paytida hatto bobosiga o'xshab 4 o'tirib, sabzavot meyvalarini ko'plab olib savdo qila boshladi. Savdosi rivojlanib ketdi. Bu haqida albatta buvisiga aytmadi. Bobomdan qolgan sirka tarog'u, igna to'g'nog'ichlarni, ko'zmunchoqlarni ushlab o'tiribman dedi. Aslida unaqa mayda chuydalardan emas, oziq-ovqatdan, sabzavotlardan ko'proq foyda qolishini bilgandi. 8 sinfda rus maktab o'quvchilari ertalab o'qishlari uchun o'zbek maktabiga o'tib oldi. Chunki o'zbek maktab bitta, o'quv 2 smenada bo'lar, yuqori sinf o'quvchilari 2 smenada o'qishardi. 8 sinfni bitirgach, o'qishini kechkiga o'tkazdi va kunduzi bozorda bo'lardi. O'sha paytlarda soliq inspeksiyasi degan gaplar yo'q edi. Dehqon bozorida pomidor, badring, karam, kartoshka degan poliz ekinlari sabzavotlariga hech kim hujjat so'ramasdi. Sakina xola haftada 2 bozorlik qilishni buyurardi. Roma uning aytganlarini indamay olib kelar, kampir juda shirin ovqatlar pishirardi. Har kuni sutchi qizdan sut olar va sutli ovqatlarni ko'p pishirardi. Sut qattiq suyagingni mustahkamlaydi, kishini sog'lom qiladi derdi. Roma Sinxayev pasport olish yoshiga yetganda unda 10,000 dollardan ortiq puli bor edi. Bu pullarni jamg'arma bankiga o'tkazdi. Kimdir birov o'rgatdi dersiz? Yo'q, tutingan aka-opalarining turmush tarzi shu narsani o'rgatgandi. Oiladagi har bir gapni o'zicha tahlil qilardi. Demak, men bunaqa qilishim kerak deb xulosa chiqarardi. Sakina xola Roma maktabni bitirgach, savdo qilishini xohlardi. O'qishga ketsa, uning orqasidan qancha pul yuborish kerak? Romaning o'zi ham o'qish nimas, pul topish yo'llarini o'ylardi.
Roma har doimgiday uyga oziq-ovqat tashir, buvidan biron so'm pul so'ramasdi. Hoji buva xotinining nafaqasigacha qo'lidan olardi. Shu sababli kampir Romadan minnatdor edi. Endi kampir qo'lidagi pulidan o'z bilgancha foydalanardi. Qarindoshlarinikiga u bu olib borishga puli yetardi har qalay. Roma kunlarining birida shahardagi nomi chiqqan folbinnikiga bordi. Uni qiziqtirgan narsani bu o'zbek ayol angladi. Unga istaganidan ko'proq narsani aytib berdi. Sen nimaga juhudlar orasida yuribsan? Axir sening ota-onang o'zbek-ku. O'zbekning qaynoq joyidansan. Seni boqib olishgan, tutingan otang juda boy odam. Uning qanchalik boyligini hech kim, hatto xotini ham bilmaydi. Hamma boyligi o'zi yashagan uyning yer zaminida. Men qanday topaman u pullarni? Pulmas ular oltin. Topishing oson. Faqat uyda hech kim yo'q paytini poylashing kerak. Yer zamin doim qulf turadi shunaqami? Bitta kaliti buvingda, ikkinchisi bobongning sandig'ida. Bu kampirning gaplariga ko'p ishonmadi. Lekin bir tekshirib ko'rishni ko'ngliga tugib qo'ydi. Ertasi kuni bobosining sandig'ini bitta-bitta supurib tozaladi. Ichidagi xaridlarni taxladi. Hamma idishdagi mahsulotlarni tozalab qaytadan joyiga qo'ydi. To'g'nog'ichlar orasidan ikkita kalitni topib oldi. Bu kalitlar bir-biriga o'tkazilgan bo'lib, Romaning nazarida ikkisi ikki joyning kaliti edi. Biri oddiy osma qulfniki, ikkinchisi qimmat ichki qulfniki edi. Bu kalitlarni berkitib qo'ydi. Endi Sakina xola katta jiyanining qizinikiga to'yga ketish kerak. Albatta tunab keladi. Shu sababli Roman o'zining qidiruvini indinga qo'ydi. Tutingan jigarlari onadan ko'p xabar olishmasdi. Sakina xola o'zi to'yga ketadigan kuni Romaga osh damlab, salatlargacha tayyorlab, keyin to'yga jo'nagandi. Roma ovqatlanib bo'lgach, uxlashga harakat qildi. Chunki tongdan bozorda bo'lgani uchun biroz charchagandi. Ovqatdan to'yib yegandan keyin uyqu elitdi. Shu uxlaganidan kechqurun soat 9 gacha uxladi. Uyg'ongach tashqariga chiqib, atrof qorong'ilashganini ko'rdi. Ammo jigarlarining uylarida chiroq yonib, televizor taranglatib qo'yilgandi. Ular uxlagach ishni boshlashga ahd qildi-yu, yana ko'zini yumib xayolga cho'mdi. Demak, buvaning bor puli o'zi yashagan uyida ekan. Buva hech kim bilan rozi-rizolik qilmasdan, o'zining o'lishini ham bilmasdan vafot etdilar. Albatta, bolalariga tarqatgan pullaridan keyin ham necha yillab savdo qildilar. Kenja o'g'li Isoning uylanganiga 10 yildan oshdi. Unga pul berib ajratib qo'yganlariga ham ancha bo'ldi. Hatto men bor edim bu yerda. O'shandan buyon to'plaganlari ham anchagina bo'lsa kerak. Albatta, Sakina xola ham boboning pullaridan xabardor. Chunki unga aytmasdan, undan bexabar hech ish qila olmagan bo'lardi. U o'zicha xayol surib televizor ko'rib yotdi. Eshiklarni qulflab olgandi. Hech kim uni bezovta qilmadi. Tun yarmidan oqqanda, u niyatini amalga oshirishga kirishdi. Pardalarni yaxshilab berkitib chiroqni yoqdi va peshayvon chekkasidagi yer zamin ochiladigan eshikning qulfini ochdi. Bu yerga gilam to'shalgani uchun hech kim bilmasdi. O'zi ham Hoji buva bir marta o'sha joyga kirib ketganda ko'rgan, bobo uni so'kib ko'chaga chiqarib yuborgandi. Yosh bola bo'lgach, bor tashqarida o'yna degan gapni eshitib chiqib ketavergandi. Boboning o'limidan keyin bu yerga hech kim kirmaganga o'xshardi. Roma yertulaga tushadigan narvondan ehtiyot bo'lib pastga tushdi. Yertuladagi chiroqni yoqqach, sekin-sekin ichkariga sayohatni boshladi. Yertula odam bo'yi kelardi. Har joy har joyda ustunlar bo'lib, yuqoridagi polni ko'tarishga mo'ljallangandi. Uy qadimgi uslubda qurilganligi uchun poli taxtadan, yertulasi betonlanmagandi. Ammo buva juda epchil edi. Yertulaga tokchalar qurdirib tashlabdi. Stilajlar qo'ydirsa osonroq bo'larmidi? Ammo poydevorning hamma tomoni tokchalar bilan o'ralgan. Har bir tokchada nimadir bor. Yopib qo'yilgan bankalardan tortib, sotiladigan xaridlargacha
ochilmagan qutilari bilan turardi. Buncha narsani ko'rib Roma shoshib qoldi. Tepadagi chiroqni o'chirib kelishni unutmadi va tepaga chiqdi. Akalari sezib qolmasligi uchun xonaning chirog'ini o'chirib yana yerto'laga tushdi.